Hammaga Xudoning tinchligi yor bo'lsin. Bugun siz bilan jamoat otalaridan biri bo'lgan Afanasiy, Xudoning o'g'li Rabbimiz Yeshu Masih haqida gapirgan ayrim fikrlarini, qisqa ma'lumotini berib ketmoqchi edim. Demak, aryanlar yoki ariy izdoshlari quyidagi fikrni qabul qilisha olmasdi. Xudo birlikda mavjuddir, lekin Xudo otadan tashqari yana boshqa Xudo shaxsi yoki yuzi, ya'ni Xudo o'g'il ham mavjud. Shuning uchun ular Afanasiy bilan Xudo o'g'il haqida bahs yuritishardi. Ular shunday deb e'tiroz bildirishardi. Qanday qilib Xudoning o'g'li Xudo bo'lishi mumkin? Axir Xudo bir, yagona va birinchi deb aytilgan-ku. Agar o'g'il Xudo bo'lganda edi, Xudoning o'zi men yagonaman yoki Xudo bittadir deb aytmagan bo'lardi. Bu bidatchilik harakati Rabbimizning milodidan yoki tug'ilganidan 300-yillarda sodir bo'lgandi. Lekin hozirgi zamonda ham xuddi shu kabi e'tirozlar va tanqidlarni Injilga qarshi chiqadigan odamlardan eshitsak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, haqiqatga qarshi bo'lganlarda noyob fikr yo'q. Taxminan 1700 yil ilgari haqiqat dushmanlari qanday savol berishgan bo'lsa, hozir ham xuddi o'sha savollar berilyapti. Lekin o'sha paytdan beri hozirgacha haqiqatni bilganlar o'sha savollarga javob berib kelishyapti. Shuning uchun biz ham g'ildirakni kashf qilmasdan ilgari jamoat otalari bergan javoblarini o'qib, ulardan saboq olsak bo'ladi. Shu video mana shu maqsad bilan sizga havola qilinyapti. Keling endi Afanasiy ularga nima deganini qisqacha ko'rib chiqaylik. Afanasiy esa ularga shunday deb javob bergandi: Men bir xudoman, men borman, mendan boshqa xudo yo'q, men birinchiman, men oxirgiman degan so'zlarni shubhasiz egamiz o'zining kalomi so'zi orqali aytgan. Qonunlar 32-39. Bilib qo'ying, men yagonaman, mendan boshqa xudo yo'qdir. O'ldiradigan menman, hayot beradigan ham menman. Jarohat yetkazadigan menman, shifo beradigan ham menman. Mening qo'limdan hech kim qutula olmaydi. Ishoya 44:6. Isroil xalqining shohi, ularning qutqaruvchisi, sarvari olam egamiz shunday demoqda: Birinchi va oxirgi men o'zimman. Mendan boshqa xudo yo'q. Va bu bilan u odamlarni soxta xudolarni, ya'ni butlarni tark etib, yagona va haqiqiy xudoga yuz o'girishga undagandi. Darhaqiqat, barcha odamlar shu haqiqiy xudoga ko'zlarini qaratishi shart. Yuhanna 14-bob 6-oyat. Iso unga dedi: Men yo'l, haqiqat va hayotdirman. Otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q. Yuhanna 17-bob 3-oyat. Abadiy hayot esa seni, yagona haq Xudoni hamda sen yuborgan Iso Masihni tanib bilishdan iboratdir. 1-Yuhanna 5-bob 20-oyat. Yana shuni bilamizki, Xudoning o'g'li kelib, haq Xudoni tanib bilishimiz uchun bizga aql idrok berdi. Biz Iso Masih bilan birga yashar ekanmiz, haq Xudo bilan ham birga yashaymiz. Iso Masih haq Xudodir va abadiy hayot manbaidir. Demak, ajoyib uslubda Xudo bitta, yagona va birinchi deb yozilgan ekan. Lekin bu so'zlar aytilgani bilan o'g'il inkor etilmaydi. Zero u ham bitta, yagona va birinchini ichidadir. Uning o'zi ham birinchidir va u birinchi va yagona ilohiylikning to'liqligidir yoki mukammalligidir. Qonunlar 32-bob 39-oyat. Bilib qo'ying, men yagonaman, mendan boshqa xudo yo'qdir. O'ldiradigan menman, hayot beradigan ham menman. Jarohat yetkazadigan menman, shifo beradigan ham menman. Mening qo'limdan hech kim qutula olmaydi. Isoya 45-bob 6-oyat. Mendan boshqasi yo'qligini sharq va g'arbda hamma bilsin dedim. Men egangman, boshqasi yo'q. Xudoning o'g'li boshqa xudo emas, chunki u ota bilan birdir. Aks holda shubhasiz, agar boshqa xudo otadan o'zga xudo to'qib chiqarilganda edi, ko'p xudolar mavjud bo'lgan bo'lardi. U qandaydir o'zga ilohiylik suratiga ega emas, balki yagona Xudoning suratidir. Zero Xudoning surati birdir. Shunda ekan, ilohiylikning faqat bitta boshlanishi, manbai bor. Xudoda tom ma'noda to'liq yakkaboshchilik, bir manba mavjuddir. Xudo boshlang'ich manbadir. Shu manbadan tabiati bo'yicha o'g'il bo'lmish kalom kelib chiqadi yoki tug'iladi. Uning o'zi boshqa manba sifatida paydo bo'lmaydi hamda u tashqaridan kirib kelmaydi. Toki oralarida farq bo'lgani uchun ikkita manba yoki boshlanish va turli boshlang'ich manbalar paydo bo'lib qolmasin. Biroq boshlang'ich manba bitta ekan, shuning uchun Xudo bitta. Xuddi shunday
bor bo'lgan zotning tabiati, grekcha usia so'zi ishlatilgan va mavjudligi bittadir. Shu bor bo'lgan bir zot deydi, men borman. U ikkita xudo yoki ikkita tabiat yoki mavjudot emas, aks holda manba ikkita bo'lib qolardi. Chiqish 3-bob 14-oyat. Men har doim bor bo'lgan xudoman deb javob berdi u. Xalqim Isroilga meni sizlarning oldingizga yuborganning nomi men borman deb aytasan. Agar Masih o'zi paydo bo'lgan xudo bo'lsa, unda ikkita manba mavjud bo'lardi. Biroq bu bema'nilik bo'lgani uchun hamda o'g'il otadan chiqqan yoki tug'ilgani sababi o'g'il va ota ikkita shaxsdir. Chunki tug'ilgan zot va tuqqan zot ikki xil yoki farqli shaxs bo'ladi. Ota bitta ikkita emas, lekin shu bittadan o'g'il kelib chiqdi yoki tug'ildi. Ota ikkita emas, bitta bo'lgani kabi boshlang'ich manba ham ikkita emas, balki bitta. Va shu bitta manbadan u bilan tabiati bir xil bo'lgan o'g'il chiqdi yoki tug'ildi. Xudo ota ega bo'lgan ilohiylikka u, ya'ni o'g'il ham ega. Chunki Xudoning borlig'i yoki tabiati birdir. O'g'ilning ilohiyligi otaning ilohiyligidir. U o'g'ilda ham, otada ham bir xil tabiatdir. Shuning uchun u ilohiylik tabiati yoki borligi bo'linmasdir. Va shuning uchun ham yagona Xudo bor va undan o'zga boshqa Xudo yo'qdir. Afanasiy kalomni yoki so'zni otaning ilohiyligining to'liqligi, shaxsan otaning tabiatiga yoki borligiga qarashli bo'lib, usiz otaning ilohiyligi to'liq yoki mukammal bo'lmagan bo'lar edi deb aytadi. Otaning ilohiyligi va kamolati sababli kalom yoki so'z doim yuksakdir. O'g'il otaning bir qismi emas, balki to'liq mukammal Xudodir. Ilohiylik asosida u ota bilan bir xildir. U Xudoning mukammalligidir. Xudo ota va Xudo o'g'ilning tabiatida shunday ajralmas birlik bor bo'lgani uchun Afanasiy yozishicha, ular hamma narsalarda butunlay va mukammal ravishda aloqada bo'ladi. Bunday aloqa ularning ilohiyligi bo'yicha sodir bo'ladi, biroq shaxsiy sifatlarida unday emas. Ya'ni Xudo sifatida ular bir xil, shaxs sifatida farqlidir. Shuning uchun ota ham o'g'il ham muqaddas, abadiy zot va xoliqdir yoki yaratuvchidir. Lekin ota o'g'il emas va o'g'il ota emas. Agar ota o'g'il bo'lsa, unda na ota, na o'g'il deb atalishi mumkin bo'lardi. Chunki tuqqan ota bo'ladi, tug'ilgan o'g'il bo'ladi. Shunday birlik va aloqani quyidagicha ifoda etsak bo'ladi. Ota ega bo'lgan barcha narsalarga o'g'il ham ega. Otada bor bo'lgan narsalardan o'g'ilga tegishli bo'lmagan hech qaysisi yo'q. Ya'ni hammasi o'g'ilga ham tegishli. O'g'ilga beriladigan hamma narsalarga otaning o'zi egalik qiladi. O'g'il aytgan va amalda sodir qilgan barcha narsalar otaga tegishlidir. Chunki o'g'ilning borligi yoki mavjudligi butunlay va shaxsan otaning tabiatiga tegishlidir. Zero o'g'ilda va otada bitta iroda yoki xohish yoki istak bordir. Shuning uchun o'g'ilga nazarini qaratgan kishi otani ko'radi. Chunki otaning ilohiyligida o'g'il mavjuddir va ko'rinadi ham. Zero o'g'ildagi otaning surati o'g'ilda otani namoyon qiladi. Shuning uchun o'g'ilga ishongan odam otaga ham ishongan bo'ladi. Chunki otaning shaxsiy tabiatiga ishongan bo'ladi. Kimki o'g'ilga sajda qilib yoki topinib uni hurmat qilsa, u o'g'ilda otaga sajda qilib otani hurmat qilgan bo'ladi. Shunday qilib sajda qilgan odam yagona Xudoga sajda qilgan bo'ladi. Xudo bittadir. Unga bo'lgan hurmat ham, sajda ham bittadir. Shu bilan birga ota haqida aytilgan hamma narsalarni xuddi shunday ravishda o'g'il haqida ham aytsa bo'ladi. Shu yerda videoni tugataman. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Qandaydir savolingiz yoki izohingiz bo'lsa, yozib qoldirsangiz bo'ladi. Shu videolarni boshqalar bilan bemalol bo'lishsangiz bo'ladi. Obuna bo'lmaganlar esa obuna bo'lishingizni istab qolaman. Hozir esa hammangizga xayr deb qolaman. Salomat bo'ling.